fuqarolar bilan ko'plab muloqotda bo'layotgan yo'l patrul va post patrul xizmatlarining barcha xodimlariga bodi kameralar berilib, noxush holatlarni oldini olish bo'yicha tizimli ishlar bu borada ham olib borilmoqda. Avtotransport vositasini boshqarish huquqini beruvchi milliy haydovchilik guvohnomasini olish uchun imtihon qabul qilishga doir talablarni kuchaytirish chora-tadbirlari ham ko'rib borilmoqda. Jumladan, nazariy imtihon olish xonalarini masofadan kuzatuvni onlayn rejimida olib borish, imtihon jarayonini uzluksiz yozib borish imkoniyatiga ega bo'lgan video kuzatuv va zaruriy texnik vositalar bilan jihozlash ishlari amalga oshirilmoqda. O'rnatilgan video kuzatuv tizimi xodimlarning imtihonlarga va davlat raqam belgilarini berishga aralashuv holatlariga chek qo'yib, korrupsion harakatlarning oldini olish jarayonlarini shaffofligini ta'minlashga xizmat qilmoqda. Yana bir jihatiga alohida to'xtalib o'tmoqchiman. Mana ichki ishlar vazirligining 326 sonli buyrug'i bilan ichki ishlar vazirligi axborot xizmatlari faoliyatini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi buyrug'i hamda ommaviy axborot vositalari vakillari uchun press-konferensiyalar o'tkazib borish to'g'risidagi dasturi tasdiqlandi. So'nggi vaqtda alohida e'tibor ichki ishlar organlarining xizmat faoliyati bilan bog'liq ma'lumotlarni ommaviy axborotlar orqali keng yoritish va bundan aholini xabardor qilish masalalariga qaratilmoqda. Bu borada tizimda faoliyat ochiqligi ta'minlash maqsadida 21 ta veb-saytlar va ommalashgan ijtimoiy tarmoqlarda 47 ta rasmiy sahifalar yuritilishi yo'lga qo'yilgan. Ular orqali har kuni faoliyatga oid ochiq ma'lumotlarga xabar va yangiliklar joylashtirilib, ijtimoiy tarmoqlarga doimiy a'zo bo'lgan 1,204,000 dan ziyod foydalanuvchilarning e'tiboriga havola qilinmoqda.